huzursan. Bunchalar go'zalsan jonim, seni sog'insam. Bu melonmi? Melon? Melon? Men seni o'ldiraman hozir. Seni ko'ring shu. Bunchalar so'rsan, Vay, fantajon! Birodarlar, iltimos qilamiz, hamma yeb o'tirsin. Ya hurmatli kuruvchilar, bu kinoda hamma o'ynagan. Nina o'ynaganman. Qo'shnim Said Barbiya o'ynadi. Abbasjon, yasha uka, yasha! Barbi, Olasa bitta, apporanın mata şekilde iştirak etkilerim var. Hayt, gitara okşaydı. Yok bre, hayt. Fantajur, yana bir marta fantajur, bola. Jonga tegdi bilasizmi? Er deganim unaqa mayda gap bo'lmasa-da, hali bolalar yosh bo'lsa, ha ertaga odam bo'lib qolar desam, umuman tushunmaydi. Ez boradi. Bolalarim otasiga o'xshagan bo'lar ekan. Bo'ladi, bo'ladi. Shunaqangi qaysar, shunaqangi bir betga chopar. Xullas, gapga quloq solishmaydi. Ular nima qilish kerak, hayronman. Boshim qotib qolgan, boshim qotib qolgan. Bolalaringiz bilan gaplashib ko'rmadingizmi? Gaplashdim. Befoyda. Olmani tagiga olma tushar ekan. Rahmat. Ancha yengil tortdim. Yordamim tekkan bo'lsa xursandman. O'zi nimaga kelgandingiz? Buni ahamiyati yo'q. Alo, Temur aka. Qayerdasiz? Gaplashib olishimiz kerak. Kech qolmasdan keling, xo'pmi? Ha, men o'ylab ko'rdim hammasini. Bizda hammasi yaxshi ekan. Kech qolmasdan keling. Ha, yo'q. Boshqa kelmayman, rahmat. Temur aka, o'zining xatolarini tushunib yetdim. Ko'rishib gaplashib olishimiz kerak. Yaxshi ham uchrashuvim bor. Endi uzoqroqqa ketaman. Oila muammosi jonimga tegib ketdi o'zi. Bolalarni qara, bir pasda katta bo'lib qolganini qara. Ha, katta bo'lib qolishdi. Sen ham hammaga aytib yurmagin qayerga ketganimni. Tushundingmi? Hech kimga aytma. Hech kimga aytmayman. Hech kimga, kim so'rasa ham men bilmayman. O'zini mashinasida ketganligini tushundingmi? Kenayimgacha. Kenayim ham kiradi. Hech kimlarning gruppasiga. Uyda bir tiyin pul qoldirmadim. Bir qadrim kechsin. Zo'r o'ylabsiz. Aeroportga to'g'ri haydoraymi? To'g'ri aeroportga haydi. Ofisga kirmaymizmi? Yo'q. Hey,
Zülfar güler geçiş gerek. Gülüm, kuzum çüşsün seni korkunca bundak. Yumulsun kuzum. Bu madde. Oyun içecek ispir. Richard uç. Kıştay ötüp gitti nızalarımız. Yorku yaşıda yaşınadı bahar. Tepamızda süzgen kara bulutlar. Dengiz gırdabı da gark bolup gitti. Şan şeref bezada mangleyimizni. Kohna kılıç kalkan ulaştırıldı. Basılıp şiddetli jaylar sadası yayına şadiyona mayın koşkılar. Fakat men... Muzike. Nima? Kormayasam işle yapma. Yukar. Hop. Betamız. Mayın koşkılar. Mayın koşkılar. Alişer! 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 Uzinge! Uzinge Alişer! Ne oldu? Alişer! Alişer! Kuzin! Alişer! Dur, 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 dur! Dur! Alişer! Dur! Alişer! Alişer! Alişer kastu! Özün geliz, Alişer! Fakat böyle kimler kim ya başka. Fakat olup ama akıl olup kusin. Ha bu yüzden ben öldürsen. İltim asıl ne kusin aç. İltim asıl ne şer. Alışırken ben bu buldu. Olup kaldılar mı? Yamalli kovas mı oldu ki? Olup kaldılar mı? Olup kaldılar. Olup kaptılar. Alışırken durayım. Alışırken. Ağzını çıkarmayın. Abbas. Wo, Ali! Buncha shoshildirding meni? Muhim uchrashuv bor-da bugun Lazi bilan. Qanaqa Lazi? Yangisi. Garderob sanga muntazir. Uf. Xo'sh. Qani? Yo. Sen o'zi garderobini yangilashing kerak ekan. Bu ham bo'lmaydi. Qani? Bo'ladi. Biz nafaqat imij bilan, tipaj bilan ham ishlashimiz kerak. To'g'ri. Ali, shunaqa stil yaratkinki,
Hamma kızlar meni sevib qolaversin. Kamiga orqamdan yurishsin. Abbas, Abbas deb. Shuncha qizlar kam edi senga. Men aktyorman axir. Qizlarning mehridan ulg'ayaman. Yana biron topoqini sevib qolib, ulg'ayib qolganing bilmay qolmagan. Opoqi deysanmi? Etimda. Xullas kalam, birinchi qoidani boshlaymiz. Sen avvalambor o'zingni bosmagin, xo'pmi? Uyni bo'shatib chiqib ketishga balo bormi? Namuncha shoshqalalik qilasan? Ey, ey, sen qaytanga ularga hali nima deydi? Sharoit yaratib beryapsan, bo'ptimi? Xo'p, xo'p, sen chiqib ketibsan. Seni o'rningga o'sha yosh xotinni uyinga olib kirib, o'tirgizib qo'ysa nima qilasan? Uni o'rniga, ahmoq. Shirin gaplarni gapirib, eringni o'zingga rom etmaysanmi? Voy odi jonnasa. Nimalar deyapsan? Men hozir borib urgib kelyapti. Er bo'lmay, qaro yer bo'lsin. Unda erdan ko'ra qurbaqa yaxshi. Bir og'iz qoldima deya? Qoldimadi. Ey, nima uchun qoldi ish kerak? Yonida yosh xotini turganda, nima? Endi kelib sizga yalinib tiz cho'ksinmi, a? Bilib qo'y. Bilasanmi? Erkaklar yoshi o'tgan sari yoshini xohlaydi. Voy! Nima qilsam ekana? Nima qilsam? Sen birinchidan chuqur-chuqur nafas ol. Qani, boshladik. Chuqur-chuqur nafas ol. Ha, tezroq, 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 tezroq. Shoshma, shoshma, shoshmasdan. Xuddi hozir tug'ib qo'yadigan xotinlarga o'xshab nafas olasan. Bu bilan tinchlana olmayapman. Telefon ham qilmadi hattoki. Qizim, qizimas. Qizil kesak. Bir oyi, yaxshimisiz deb qo'ng'iroq qilish kerakmi-di? Oxirgi paytlar telefon qiladigan mehribon bo'lib qolgandi. Ana, ana endi u ham yo'q. Ona bilan hech kimning ishi yo'q. Onasidan qutulganiga ular ham xursand bo'lib o'tirgandi. Qara, yotishini buni. Bechorani oyog'i ochilib qopti. Ey, muzlab ketibdi. Bor, tapchikan olib kel. Chop. Bo'laqa, bo'laqa. Kirsi. Qarab turma, kengisi kiyiz. Men kiyiz g'unimchi, sen bir tane kiyiz ol. Nima qilamiz endi? Shuncha muzladi. Qornim och. Jo'xa. Boshqatda. Muz sosa ham o'ziga kelmadi. O'ldirib qo'ymadingizmi? O'ldirib qo'ymadingizmi? Yo, meni cho'lmagan. Napasin so'roq qil. Jinimsan. Menga bitta fikr kelib qoldi. Jo'xa. Yo'q, edinchi. Hoz, jim. Tavdim. Voy. Hoz, buni men. Xo'sh. Qani, zotim. Bilmadim. Chet bo'ling faqat. Chetroq tur. Xalaq berib olsam, qorong'i qilma, xalaq berma. Alishan! Vay! Ey, Alishan'sı bilmiyordun.
o'ylash kerak. Nimadir o'ylash kerak. Dollardan chiramizmi? Voy, uyda ham yo'q edi shakil. Yo'q, ketdilar. Pishirilgan go'sht ketyapti. Mazah qilamiz. Voy. Pastga tushamiz, ne? Pastga tushib, qo'rilgan go'shtni mazza qilib. Kim bor? Shirinlik olib keldim. Baraniga nima qildi? Bor, bobirdan so'ra. Men madina bilan gaplashtiraman. Xo'sh, dori qo'yish kerakmi, ichki bormi? Bo'pti, men ketdim. Qayerga turib turaman? Ichkariga. Aptichka? Ha, ichkariga shuna o'rasizlar. Bu qayerda topdingiz? Aptichka, shoshma. Bu aptichkani keling, hozir o'zingizda bo'lib qo'ying meni. Yomon kuyibdi-de, hozir o'zim davolab qo'yaman. Yomon kuyibdi. Sikro, sikro, shoshma, shoshma, shoshma. O'zi siladi buni, hozir boshini o'raman. Har doim qoraligi menga yoqadi. Dazmonni o'chirish esimdan chiqib qoldi. Nima? Sen qali menga dazmonni bosganmi deb baqirma menga. Hozir. Ha? Yo'g'on. Ya! Yo'g'on, nima bo'libdi? Shoshma, shoshma. Kim kuydi? Kim yo'ndi? Qoch. Alo, qoch. Alo, 01 mi? 01 mi? Yo'g'onmiz. Uyimiz yonmoqda, yonib ketyapmiz biz. Nima deyapsan? Yonmoqda, yonmoqda, uy yonmoqda. Tez kelinglar. Jim tur. Mana 40 yillik tadqiqotlarim bor. O'zim o'chiraman. Alo, alo. Hoz. Men o'zim o'chiraman. Hozir kelaman. Shoshma! Qayoqqa? Men ham yordam beraman senga. Shoshma. Voy voy ay ay. O'chirdik olovni. Ofarin qo'yir. Erkak kishi. Mart bo'lishi kerak. Men tushunmadim, olovni qanaqa o'chirdinglar? Suv uchun idish olmadinglar-ku. Birinchi bo'lib o'zimizni olovga qarab otdik. Kim uchun mana qarasak, keyin nima qilishni bilmasdan haliga Alisher to'ldirilgan vannadagi yaxlar bor-ku, o'shalarni hammasini yig'ishtirib, hammasini olovga qarab otdik, shu bilan o'chdi. Hali sen meni buzib qo'ygan? Ha, yo'q. Ey, xullas, adashmang odami. Qarang, yo'qmasiz. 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 Bo'jir, bo'jir, bo'jir. Voy, voy. Sayga qarab turma. Bo'jir. Mana, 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 mana. Mana. Voy, voy. Yo'yama. Bo'jir. Oye? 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 Oye?